Mening ismi Muhammad Ashraf Sherzod Chog'atoy. Foryob viloyatining Almor tumani Chog'atoy qishlog'ida tug'ilganman. Maktabni buyuk bobomiz nomidagi Amir Alisher Navoiy Maymana shahrida bitirib, keyinchalik O'rta Osiyo davlatlaridan biri Qirg'izistonda borib, tibbiyot sohasida tahsil olganman. Men maktab davridan 8-9 sinflardan boshlab ona tilim o'zbekchada she'r aytish aloqalar va o'sha qiziqishlar boshlangan. O'shandayki bilasiz, she'r azaldan insonni hayoti bilan chambarchas bog'liq, ya'ni insonni o'sha ruhini ovqati, ya'ni insonni ruhini ovqatlantiradi. Hozirgacha buni bir to'plam shakliga nima qilganmiz? Ba'zi qiyinchiliklar bois hozirgacha bu to'plam chop etilmagan. Xudo xolasa kelasi yillarda buni chop etish niyatidamiz. Men Qirg'izistonda o'sha o'qish davrida borganimizda bir nechta Qirg'izistondagi o'zbek jamoasining o'sha gazetalari va radiolari bilan Afg'oniston o'zbeklari nimasidan yordamchi bo'lganmiz, qalam yordamchi, unda maqolalar, she'rlar berib chop etilgan. Ya'ni bugungi kunda o'zbek tilini ahvoli juda ham yaxshi deb baholasa bo'ladi, chunki ham yoshlarimiz va media, masalan ijtimoiy tarmoqlarda ona tillarida juda ham qiziqishlari katta. Mana yaqinda masalan davlat tarafidan ham bizni ona tilimizga, hattoki o'sha prezidentlik saroyi ya'ni ARGdan masalan e'tibor qaratilmoqda. Mana o'tgan yil bilasiz, ya'ni 1,5 yil oldin O'zbekistonning Termiz shahrida 150 yo 100 talaba atrofida u yerga o'z ona tillariga tahsil olish uchun, ya'ni mutaxassis bo'lish uchun jo'natilgan. Biz o'sha Afg'oniston bo'lim markazini boshlig'i Oybek aka degan kishi bilan suhbat o'tkazganimizda aytdiki, bu yil biz Afg'onistondagi nimalarga 500 kishi talabaga biz nima qilganmiz dedi. Albatta yoshlarni, bu yerda qalamkashlarni burchi ko'proq. Mana endi men BBC muxlislariga shu o'z ijodlarimdan bir porcha she'r o'qib bermoqchiman. Birlashaylik, birlashaylik millatim birlik tomon. Birligimiz bizga jismu hamda jon. Biz agarda birlashib bir bo'lsa biz, go'rkirab biz yovni bag'rin tilsa biz, unda biz bobo va ajdod naslimiz, Temur va Bobur Navoiy aslimiz. Biz asrlar bo'yicha davron surib, har adolatsizlikka qarshi turib, biz siyosat bobida hech bir zamon bo'lmagaymiz mundayin andar jahon. Biz juda yo og'ir yomon ahvoldamiz. Och ko'zingni o'zbegim zavoldamiz. Nega munday parcha-parcha bo'ldi biz? G'unchadek ochilmadan biz so'ldi biz. Nega har bir kadrimiz bir korvon? Haq olinmas mundayin ey posivon. Bu yomon ahvolimizni ko'ylasak, Tangriga bu iltijomiz so'ylasak, unda balkim Tangrimiz rahmaylagay, bizni qutqarguvchi boshliq saylagay. Ayriliqdan Sherzoddir beqaror, to'kilar yosh ko'zlaridan bor.